assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar surxondaryo viloyati termiz shahridan umidjon kaliforniya qizil yomg'ir tua biznes bilan shug'ullanaman yangilik o'zi aytgandim e, 19 da to'y deb xabarni aytganman viloyatga e, chiqishlarim shu 15 besh uzog'i 15 beshinchi chislogacha viloyatga chiqaman undan keyin viloyat totutaman deb aytganman hozir xorazmga zakazim bor urgenchga xudo xohlasa o'n birinchi chiсло bugun o'ninchi chislo hozir abed payti video qilyapman o'n birinchi cчисло xudo xohlasa kechqurun reydga chiqaman o'n ikkinchi cчисло kuni inshaolloh olloh nasib etgan bo'lsa xorazmga urganchga yukim bor qashqadaryo ya'ni koson qashqadaryo territoriyasi buxoro xorazm qoraqalpoq kimdir ikkilanib turgan bo'lsa tushib olsang olaman deb turgan bo'lsa sвяzga chiqinglar ikkilanish xato u ikkilanish fleshkasini kompyuterdan o'chiringlar chunki nimaga sabab mana natija bo'lyaptiku man besh yuz million savdo qilgan bo'lsam nahot ellik million savdo qila olmaysiz yoki besh million savdo qila olmaysiz shuni bir o'ylab ko'ring manda qo'l bor ko'z bor lab oyoq qo'l oddiy insonman olloh hammamizga bergan narsani menga ham bergan undan ziyod emas faqat harakat qilish kerak beagomis u chuvalchang faqatgina chuvalchang sotishda foyda emas chuvalchang boqishdan maqsad deganda chuvalchang boqishdan maqsad bigomis ishlab chiqarib foyda ko'rish ya'ni o'sha chuvalchang oddiy molni go'ngini ikki mingga aylantirib pul qilish surxondaryo viloyatidan termizdan o'sha umidjonman harakatlaringizni ko'raysizlar agar kimgadir yuk kerak bo'lsa erta xudo xohlasa abeddan keyin uch to'rtta заготовкаni qilib yukni joylab taxlab mashinaga ortib qo'yib bitta davom olb erta 11 birinchi число ya'ni 2020 yil 11 noyabr kuni yukni mashinaga ortib oбедdan keyin soat 2-3 largacha svezga chiqishlar mumkin keyin yana bitta narsa e, ko'pchilik e, hozir shoshib harakat qilyapti umidjon viloyatga chiqmaydi deb e, bitta narsani esdan chiqarmaysizlar, e, banan karobkada chuvachong 1 oy 1,5 oy yashaydi baland karobkada sizlar so joylaring tayyor bo'lmasa kimdir uh, go'ng tushirmaganman desa pul tax bo'lsa chuvaching yashaydi agar banan karobkada chuvachang siz joyda tayoq taxlagingizcha ya'ni bir oygacha yo i yani, bir o'n kun endi harakat qilgan odam bir kunda go'ng tushiradi bir kunda yuvadi harakat qilsangiz xohlasangiz hayotda aytadiki men ko'p aytaman agar videolarimni ko'rganlar ko'p biladi hayotda imkon qidirib yashash kerak bahona emas u bahona qidirib yashagan inson o'zini o'zi oilasini aldaydi yeyayotgan nonidan qolib ketadi shuning uchun banan кarobkada chuvalchang yashaydi agar joyingiz tayyor bo'lmasa yukni qabul qilibuoring agar o'sha banan kорobkadagi chuvalchang o'lib qolsa siz misol uchun uch millionlik yuk olasizmi olti millionlikmi o'n millionga yuk olasizmi o'sha agar chuvalchang o'lib qolsa действительно haqiqatdan ham o'lib qolsa man ikki barobardaki chuvalchang beraman yuz foiz la aytadiku ko'chani bolalari зубда deydiku o'shanday o'n birinchi chislo kuni обедdan keyin ya'ni ertaga e, soat 2-3 gacha svezga chiqinglar kimga yuk kerak bo'lsa svezdaman. 3 kvadrat yuk kirib borib qo'yib beriladi video qilib youtube qo'yiladi 3 e, kvadratdan kam yuk yo'l bo'yi berilib ketiladi I e, bitta narsa esdan chiqarmanglar bu video qilishda ko'p narsa bor nimaga sabab siz o'ylamagan aqlingizga kelmagan insonlar oladi misol uchun ammangizni qo'shnisi chuvachin oladi misol uchun nimaga videoni ko'radi sizni taniydi aytadi deydi ammamda deydi qo'shnimni deydi ammasini o'g'li deydi yoki tog'asini o'g'li deydi shu ishni qilayotgan ekan deydi bor ekan shu yerda dedi umidjonni shogirdi ekan deydi demak shu umidjondankeyi shunda ham bor ekan deydida borib ko'radi u mandagi video qo'yiladigan video sizni savdoingizga juda katta rol o'ynaydi chunki hozir mingdan ziyod misol uchun obunachi bo'lsa uch yuz ming to'rt yuz mingta obunachisi bor blogerlardan meni farqim uch yuzta uch yuz mingta to'rt yuz mingta blogerlarni misol uchun obunachisi bo'lsa ularda hamma sistema misol moshina sotish hamma narsa bor bunda endi bloger bloger uni ishi shunday sizni reklamangizni qilib berib pul ishlaydi kim reklama misol uchn plastmass chiqaradigan odam bo'lsa plastmas chiqardigan odamni borib reklamasni qiladi bulog ish bo'lsa blog Ma ish man unaqa emasn maendagi obunachi undagi obunachi hamma hayoldaki har xil obunachi bor mandagi obunachi mendagi hozirgi obunachi o'sha mingdan ziyod obunachi hammasi chuvalchanga qiziqqan odam biogomisga qiziqqan odam и parniga bor misol uchun shuni qilamanmi deb o'ylab yurgan odam shuning uchun mandagi reklama bilan nd hazilona aytganda hazillashmaysizlar juda effekt beradi men shuni bilaman chunki o'ylab o'ylab kelajak haqida o'ylab ko'rsangiz tushunasiz kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchanga o'n birinchi chislo kechqurun nasib bo'lsa ertaga xorazmga yo'lga chiqaman o'n ikkinchi chislo kuni inshaalloh alloh nasib qilgan bo'lsa yukimizni berib barakasini olib pulni olib barakasini olib yukni berib kiraman kimgadir chuvalchang kerak bo'lsa pul kerak bo'lsa svazga chiqiizsog' bo'lamiz surxondaryo viloyati termiz shahridan omijon kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchanga yani, sog' bo'lamiz